Alo, assalomu alaykum. Jizzax viloyati ichki boshqarmasi 100 xizmati ishlamoq hurmati fuqaro. Xizmat faoliyatim 2008 yildan boshlab Ichki ishlar vazirligi akademiyasi tamomlaganimdan buyon Mirzacho'l tumani Ichki ishlar bo'limida, Do'stlik tumani Ichki ishlar bo'limida va Jizzax viloyati Ichki ishlar boshqarmasida xizmat faoliyatini olib borib 2022 yil iyun oyidan boshlab 102 xizmati rahbar sifatida xizmat faoliyatini olib kelmoqdaman. Men har kuni ertalab kelib, operatorlarni yangi xizmatga tushadigan xodimlar bilan ertalab yo'rnoma o'tkazib, ularga fuqarolarning murojaatlarini to'liqonli qabul qilishi, fuqarolar bilan xush muomalada bo'lishi, har bir qabul qilgan qo'ng'iroqlarni tegishli bo'yicha to'g'rilab belgilangan tartibda yuborilishi bo'yicha doimiy ravishda yo'rnomalar berib boraman. Fuqarolar tomonidan qabul qilingan qo'ng'iroqlarimiz mana shunday shaklda qabul qilinadi. Bu shu jadvallarimiz asosida tegishli rekvizitlarni to'ldirib, tezkorlik toifalariga asosan belgilanadi. Bunda bizda 5 ta toifamiz mavjud bo'lib, uni tegishli bandlarga asosan ma'lumotlarni to'ldirib, hududiy navbatchilik qismlariga yuboriladi. Bunda zudlik bilan borish kerak bo'lgan joylarga 001 grafamizni to'ldiriladi va o'sha zohotda ichki ishlar xodimlari tegishli xizmatlar bilan voqea joyiga yetib boriladi. 102 qisqa telefon raqamiga qo'ng'iroqlar qabul qilish buyruq talablari asosida belgilangan vaqt me'yorlari mavjud bo'lib, o'sha vaqt me'yorlari fuqarolar tomonidan qabul qilish jarayoni tezkorlik bilan qo'ng'iroqni qabul qilish maqsadida 3 daqiqa qadar davom etadi. 3 daqiqa davomida barcha ma'lumotlarni jamlab shahar tuman ichki ishlar bo'limlariga yuboriladi. Fuqarolar tomonidan ba'zi qo'ng'iroqlar asosan masofaviy psixologik yordam ko'rsatish zarurligi tug'ilib qolgan taqdirda ushbu jarayonda operatorlar ushbu fuqaroga nisbatan psixologik yordamlar ko'rsatib 10 daqiqaga qadar ham suhbatni davom ettirish mumkin bo'ladi. Bunda asosan shaxsga hayotini saqlab qolib, biror bir holatni yoki hodisani oldini olish maqsadida amaliy yordam ko'rsatadi. Bir kunda xizmatga jalb qilingan operatorlar tomonidan o'rtacha 600-700 ta qo'ng'iroqlar qabul qilinib, uni ijro qilish uchun shahar tuman ichki ishlar bo'limlariga yuboriladi. Xususan bizlarda qabul qilingan qo'ng'iroqlarimiz mana bunday katta monitorda ko'rinib turib, har bitta xatti-harakatlarimiz, har bir qo'ng'iroqlarimiz aks ettirilgan holati mavjud bo'ladi. Masalan, 24 soat davomida 433 ta xabar kelib tushgan bo'lib, shundan 322 ta xabarimiz qabul qilingan. Undan tashqari jim turish yoki uzilib qolish holatlarimiz mavjud bo'lib, unda 85 ta holatimiz keltirilgan. Undan tashqari, fuqarolar tomon 26 marotaba qo'ng'iroq bo'lgan vaqtida band bo'lgan holatga tushgan. Bizga jamiyimiz hisobimizdan foiz hisobiga 91.67% tashkil qiladi. Bu narsani kelib chiqishiga sabab fuqarolar tomonidan qabul qilingan qo'ng'iroqlarimiz band bo'lganda bizda kompyuter tizimida shunday programma mavjud bo'lib, ushbu programmamiz fuqarolar tomonidan qabul qilingan qo'ng'iroqlarni band bo'lgan holatda kompyuter tomonidan avtomatik ravishda nima maqsadda murojaat qilganligi, ichki ishlar xodimlari tomonidan qanday amaliy yordam ko'rsatilishi bo'yicha 3 marotaba qayta qo'ng'iroq qilinadi. Shu sababli fuqarolarning har bir murojaatlari javobsiz qolmaydi. Shu o'rinda aytish lozimki, ushbu tizim viloyatimizdan barcha shahar tuman navbatchilik qismlari bilan bog'liq bo'lib, ma'lumotlarni ularga yetkazilishi va ichki ishlar organlari xodimlarining holatini o'rganish uchun qisqa muddatda yetib borish uchun zamin yaratadi. Fuqarolar tomonidan qabul qilingan qo'ng'iroqlarimiz bizni operatorlar tomonidan bir qator tadbirlar amalga oshiriladi. Xususan shunda fuqarolar orasida ayrim shaxslar tomonidan yolg'on xabar berib, ichki ishlar organlari xodimlarini chalg'itish va ularni xizmat faoliyatiga xalaqit qilish holatlar ham uchrab turadi. Ushbu xabarlar ma'muriy va jinoiy javobgarlikka tortilish holatlari qonunda ko'zda tutilgan. Fuqarolarda murojaat qilish jarayonida bir narsaga aniq holatda e'tibor berish lozim deb o'ylayman.
Burjuyka tizimiga qo'ng'iroq qilish jarayonida imkoni boricha yashash manzili va holat yoki hodisa qayerda bo'lganligi to'g'risida aniq ma'lumot bersa, ushbu holat yuzasidan ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan tegishli tartibda tezkorlik bilan hal qilish imkoniyati bo'ladi. Mening xizmatimda sharafli tomoni shundan iboratki, bu har bir murojaatda bir fuqaroning maqsadi, taqdiri va ushbu fuqaroning ichki ishlarga bo'lgan ishonchi turishi yana bir sharaf hisoblanadi. Har bir murojaat yuzasidan fuqaroga yordam ko'rsatilganligi, ularga amaliy yordam ko'rsatib, huquqiy, ijtimoiy masalalar bo'yicha ham maslahat markazida maslahat berib, fuqarolarning ichki ishlar organlariga nisbatan to'g'ri xulosa chiqarib, ishonchini suiiste'mol qilmasdan yordam qilish bu farqli har xil holatlarda murojaatlar kelib tushadi. Shu murojaatlar orasida ijobiy hal bo'lgan taqdirda fuqarolar bizga yana qayta qo'ng'iroq qilib, 102 xizmat qayta qo'ng'iroq qilib, o'zini ichki ishlar organlari xodimlarining xursandligini, rahmatni aytib murojaat qilgan vaqtida men va operatorlarim juda xursand bo'lib, bitta fuqaroga hech bo'lmasa qo'limizdan kelgancha imkoni boricha amaliy yordam ko'rsatganimiz uchun xursand bo'lib, xushchaqchaq holatda xizmatda davom ettiramiz.